Shu nurlimi? Qayeriga nur bor shuni? Mani oldimda ash ko'rinmayapti, yo'q. Meni ko'rmaysiz, ko'rolmaslar qo'yib bilsinlar degan qo'shiqlar bor, eshit. Bitta eshitib ol. Do'stimda men endi yoshligimizdan o'rtoqmiz, hazil huzul qilamiz, lekin ammo yurakda faqat yaxshilik. Umrimiz uzoq bo'lib, bolam rohatda ko'rsin. O'zi uxlasa yaxshi bola, lekin uxlamaganda chatadi. Mayli, yaxshi ketasan. Xafa bo'lmasa yaxshi ketasan, xudo xohlasa. Odamlarni asrang, odamlar, bu qachon odam bo'ladi? Qachon odam bo'ladi? Men hech kimni yomon demasman, o'zim yaxshi emasligimdan. Ajablanmang, xiyonatkor do'stlarim, sizni yomon demasligimdan. Men hech kimni yomon demasman, o'zim yaxshi emasligimdan. Ajablanmang, xiyonatkor do'stlarim, sizni yomon demasligimdan.